Salam azizler, bu dersten itibaren sizler bilen loop logik ilişkiye hareket kılamız. 16. dersimiz 4GS dersi oldu. Demek for kanaka ve nama üçün işletilirdi? Loop nama üçün işletilirdi? Misal tarikasında ben sizlere bitti sözünü 1000 martta basır verirsem, yani console log'da yazarsıyla hello de. Ve bunu 1000 martta basır verirsem ben geri maklasıyla bunu copy paste klasıyla doğru mu? Copy klasıyla paste doğru mu? Albatta ona kalit bu miydi? Fakat bunda emas bir qancha joyda ishlatamiz, lekin shuni o'zini ham oddiy misol qilib tushuntirishim mumkin. Shu yerda hello so'zini 100 marta yoki 10 marta bostirmoqchilik ekranga. Ana shunaqa holatlarda nimadan loopdan foydalanish kerak. For nima e'tibor qiling, for ichida harakat bo'ladi. Faqat harakat emas, o'zgaruvch kiritamiz. Birinchi navbatda var dedim, i dedim, 0 dan boshlansin, i'm 0 dan boshlansin dedim va semikolon bilan uni yopdim, e'tibor qilinglar. Undan keyin i deyman. 10 ga teng bo'lguncha ishlasin. Hozir bilan tushuntirib beraman boshqatdan va ayni bitta-bitta ortdir dedim va buni kelib bu yerda console logda hello deb yozishimiz mumkin. Qaranglar, buni ishlatib ko'ramiz endi. Node 16 tabni bosdim. Qaranglar, 10 marta yozdirib berdi. Ya'ni shuni kattaroq qilib ko'rsatadigan bo'lsam sizlarga 10 marta yozdirib berdi. Xohlasangiz shuna qilishimiz mumkin edi. Birni undan keyin yozishimiz mumkin edi. Qaranglar, hello 1111 deb yozdirib berdi. Xohlasak ayni yozdirishimiz mumkin edi. Ishlataman. Qaranglar, hello 0123459 gacha yozib berdi. Demak, bu yerda tushunishga harakat qilamiz forni. Balki oldin ham o'rganganlar bordi. Var dedim, i dedim, 0 dan boshlansa, ya'ni qiymatim 0 bo'lsa, bitta o'zgaruvch kiritdim. Va u 10 ga teng bo'lguncha, ya'ni bu yerdan bilasizlar nima bo'ladi? Qaranglar, birinchi navbatda 10 ga teng bo'lguncha tushunib olinglar. Undan keyin i bitta-bitta ortadi. Bu yerda i doimiy tarzda ortdi, qaranglar. Va u 10 ga teng bo'lgandan keyin e'tibor qilinglar, 10 10 ga teng, lekin 10 10 dan katta emas. Va bu yerda false bo'ladi. False bo'lgan holatda chiqib ketadi forni ichidan. Ya'ni tugatadi. Tushundinglarmi? Ya'ni bu yerda qoida nima deb tushunsak bo'lar ekan, harakatimiz, shartimiz doimiy tarzda, ya'ni true bo'lgan holatda doimiy tarzda forni ichiga kiradi. Tushundinglarmi? Bu yerda i ni bir marta orttiradi, yana orqaga qaytadi. Bu safar i 1 bo'ladi va i 10 dan kichkinami, kichkina, ya'ni 1 10 dan kichkinami, kichkina, 1 orttiradi, 2 bo'ladi. Bu yerda 1 ni yozdiradi, ya'ni 2 deydi bu yerda. 2 10 dan kichkinami, kichkina albatta, bu yerda 3 qiladi. 2 ni ekranga bostiradi, yana orqaga qaytadi. Yana. Va qachonki bu 10 ga teng bo'lganda, 10 10 dan kattami deydi, yo katta bo'lmagancha false bo'ladi va shu yerda bo'ldi, dastur to'xtaydi. Tushundinglarmi? Bu yerga kirmaydi, boshqa bajarilmaydi. Agar men teng qoldirganimda bu yerda 10 ni ham ko'rgan bo'lardik, chunki 10 10 ga teng. Tushundinglar? Ishlatamiz. 10 10 ga teng bo'lgani uchun qaranglar, true bo'ldi. 11 qiymati kelgandan keyin 11 10 ga teng yoki kichkinami deydi. Kichkina bo'lmagani uchun nima bo'ladi? False bo'ladi va harakatimiz to'xtaydi.